kim sehr qilganini bilish siri. Qur'oni Karimda bir oyat bilan senga kim sehr qilganini yoki hasad qilganini bilib olishing mumkin. Yana boshqa yashirin ishlarni kashf qilib haqiqatiga yetish ham mumkin. 3 kecha davomiy bu oyat o'qiladi. Sharti tahoratdir. Uyqudan oldin virdni o'qib yotadi. Birinchi Oyatul Kursi 7 marotaba. Ikkinchi Baqara surasining oxirgi oyati 1 marta. Lillahi ma fis samawati va ma fil ard deya boshlanadi. Uchinchi ushbu A'rof surasining 7-oyati 70 marotaba o'qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Falanaqussanna alayhim bi'ilmin va ma kunna g'oibin. Ma'nosi: ba'zi ularga ilmiy ravishda qissa qilib beramiz. Holbuki biz g'oyib bo'lmagan edik. 4-chi salovat aytadi. Shundan so'ng o'ng tomoni bilan qiblaga yuzlanib uyquga ketadi. Allohning izni bilan bu oyatga bergan hikmatiyle tushida kim unga sehr yoki hasad qilganini ko'radi. Boshqa yashirin ishlardan ham xabardor bo'lish mumkin. Bu ish istixora bo'lib, eng muhim narsa sehr ko'milgan yoki tashlangan joyini ham bilib olish mumkin. Istixora sahih hadis bilan vorid bo'lgan narsadir. Marhamat, bu amal ko'plab tajribadan o'tkazilib mujarrab bo'lgan amaldir.